15/05/15. Ya'ni u meni tug'ilgan kunim. 2015. Mana o'sha yilda tug'ilganman. O'sha kunda men 9ga to'ldim. Adam menga do'zi to'g'ri keldilar. Bola bilan mazza qilib yedik. Men soqqalardan bosdim. Lekin menga to'rt yaxshi yoqdi. Ishpadim o'qigan to'rtbashdi. Menga kimsaga bo'lsa mehnat bilan o'rganaganda. Voy. Папа полюбила, парня наманила, бродягу полюбила, она его половина. Папа полюбила, парня наманила, бродягу полюбила, она его половина.